Ikkala mana sigir. Bolasi novvos. Semental aka bu. Semental. Nechinchi tug'ishi? Qonida bor. Uchinchisi qonida ekan, ikkinchi bolasi ekan. Puli nechi pul aka? 80 million kelishiladi sunnatiga. Bolasi novvos. Suti qancha aka? 15 ta. Boqishingizga qarab beraveradi. Akalar, telefon nomer qoldiramiz. 91 775 80 51. Akalar, telefon qilaveramiz. Sigir olaman deb qiziqadiganlar bo'lsa, semental mana Shaharxon bozorida. Bolasi novvos. Akalar, mana Fotima Zuhralar chiqibdi. Shaharxon mol bozoriga. Bo'g'iz ekan ikkalasi ham. Akalar, Fotima Zuhralar nechi pul? 62 50 aka. Qaysi biri 62? Bu yoq 62, bu yoq 50. Bu 62, bu 50 million. Necha oylik bo'g'oz? 3 oylik bo'g'oz aka. Molimiz 20 kilodan o'tgan aka. 3 oylik bo'g'oz. Ikkalasi ham. Ikkalasi ham bo'g'oz. Qiziqadiganlar bo'lsa, nomerlar qoldiramiz. Aka, nomeringizni ayting. 94lik. 94lik. 156 37 37. Bo'ldi, aka, akalar telefon qilaveramiz. Yana bo'zaklari bo'lsa aytishaveradi. Bor bo'zaklari ham, xudo xohlasa. Bo'laveradi.